Xudo xohlasa, ikkita avtobus yo'lga chiqib ketyapti. Yekaterinburg, Toshkent. Ertaga mana shu avtobus chiqadi. Avtobusimiz ham chiqib ketyapti. Ana kuniga ana ikkita avtobus bugun yo'lga chiqib ketyapti ana. Yekaterinburg, Toshkent, ana ikkita avtobusimiz yo'lga chiqyapti xudo xohlasa. Hozir 5 minutda уже yuradi avtobuslarimiz. Zavokzalni 19. Ertanga bu avtobusimiz yuradi. Soat 9:10 da ochiq bo'ladi stoyankada. Kelib yozdirishlaringiz mumkin bemalol. Zavokzalni 19, 4-овощной bazani yop ro'parasida. Ana bugun ikkita avtobusimiz to'ldi. Ana hozir ikkita avtobusimiz yo'lga chiqadi. Bu ertaga chiqadi. Ana 600 996. Ertaga bu avtobusimiz chiqadi. Lyuks komfort avtobuslarimiz. Konditsioner, зарядник, hamma narsasi ishlaydi. Ertaroq kelib yozdiringlar, odam to'lib qolyapti.